Assalamualaikum. Ben Nazarova Sayura Bulaman. Ben Eşon Kulova Saudat. Assalamualaikum. Ben Nazarova Dilşoda. Bize muamamız gazımız am yok, svetimiz am yok, suumuz am yok. Bana köçelerimiz ahvolunu ko'ryapsiz, qanaqa sharoitda yashaganimizni. Bize bu holatlar bo'yicha hokimiyatga bordik bir necha marta. Portalga chiqdik bir necha marta. Portal bizni arizamizni qabul qilib, mana shu o'zimizni idoralarga beryapti. Bular kelib ko'rib, ha, mayli, hal qilamiz deb ketishdan boshqa yo'lga o'tishmayapti. Hokimida xabarlari bor, bize yaqinda mana qo'shni bilan borib, zam hokim Rustam aka ochilif degan bilan uchrashdik. Kishi bizni oldimizda Gorga, svet, su, hamma idoralarga telefon qilib aytdilar. Xalqqa qarashinglar, o'tkazib beringlar. Mablag' kerak bo'lsa, mablag' beramiz dedilar. Lekin u kishini aytgan gaplarini bironta ijobatini ko'rmadik. Tashkilotlar kelib ko'rib, mayli, hal qilib beramiz deb ketganiga bir oy bo'ldi. Gaz yo'q. Inalamiz bizga hech kim gaz balon ham bermaydi. Hech kim so'ramaydi ham darding nima deb. Gaz umuman yo'q. Qanday yashash mumkin? Mana o'zlaring kelib ko'rdilaring sharoitni. Ko'chasidan ahvolini qarang. Har bitta xonadonimizda 3tadan 4tadan yosh bola bor. Qayerga chiqaylik? Yana kimga boraylik? Bizlar bir oddiy xalq bo'lsak. 2 yildan beri mana gaz yo'q bizlarga. Bachalarim mana gaymarit bo'lib, pochkasi og'rib, qiynalyapti. Borgan joyimiz qolmadi. Hokimiyatlarga chiqdik, portallarga chiqdik. Hech ijobati yo'q. Yana nima qilaylik? Mana bizda ham endi yuriroq ko'rsatgan insonlarga sizlarga murojaat qilamiz dedik. Murojaat qilinglar. Bular ham yordam berishadi degani uchun sizlarga chiqdik. Endi hamma umidimiz sizlardan. Boshqa hech kimga bora olmaymiz. Mutaxassislarga shunday iltimos bilan chiqmoqchiman. Mana hurmatli rahbarlar, o'zlaring shunaqa sharoitda yashagan bo'larmidilaring? Ha, bizlar ham shu O'zbekiston fuqarosi. Bizlar ham bolalarimiz, nevaralarimiz mumkin kelajakda yurtimizni kerakli farzandi bo'lib o'sar. Lekin bunaqada kasalman qilib o'stirgan farzandlarimizga bizga hech kim bursin bermaydi. Hech kim qarashmaydi. Sizlardan eng bittagina istagimiz shu O'zbekistonni so'rovchisi bormi? Kelib bizni dardimizni ishlab. Bizlar shu mahallada yashaymiz. Gazimiz yo'q, vabshe trubalar ham o'tmagan. 3ta bola bilan juda ham qiynalib ketdim. Suv yo'q, svet ham juda ham ko'p uchadi. Shu yerda yashayman. Shu mahallada yashayman. Shida propiskadaman. Majbur bizlar shida yashasa, chunki boshqa ketayotgan joyimiz yo'q. Bolalarim yosh juda ham. Kichkinacham 6 oylik. Ko'p kasal bo'ladi gaz yo'qligidan. O'tin yoqamiz, ko'mir yoqamiz, uspech qilim biz olisha. Xo'jayinim bozorda oddiy ishchi bo'lib ishladilar. Bizlar yidirib ichirsizlarmi? Yo bizlarga ko'mir olbaysizlarmi? Nima qilsizlar? Bizlar juda ham qiynaldik. Ko'chalarimizda bolalarimiz o'ynolmadi daje chiqib. Yozda uyda o'tiradi bolalarim. Qishda vabshe chiqib bo'lmadi. Oyog'imizga paket kirib chiqamiz ko'chaga, to katta ko'chaga chiqgancha. Bizlar uy joy so'ramayapmiz. Bizlarga qittagina sharoit qilib beringlar, gaz beringlar, suv beringlar. Shuni yashash qiyin. Biz sizlardan boshqa kimga yana murojaat qilaylik? Mana bitta orqa ko'chada gaz, suv, svet, asfalt, hamma narsa bor. Ular bizlarga gaz bermaydi. Bizlar chiqdik so'rab, iltimos qildik. Gaz beringlar, qishda chaqaloqcha biz bor edi. Mana qo'shnimiz ham chaqaloqchalari bor edi. Gaz o'tkaraylik, pulini beramiz. Qancha bo'lsa to'lamiz dedik. Ular rozi bo'lmadi. Bizlar vabshe qiynalibmiz. Mana o'tgan yili Gorgazga borganimda menga pul to'latib loyiha qildirgandi. Mana MCJ direktori Narziyev, loyiha muhandisi Mimirov degan inson, men yagona darchaga 2 yildan beri gaz uchun pul to'layman. Men ahmoq qilib chek beradi, boring bo'ldi, hal qiladi deydi-yu, lekin hech kimdan umid yo'q. Nima kerak bu qog'oz menga? Hozir men gaz o'tkarmoqchi bo'lsam, yana borib shu qog'ozni qilishim kerak ekan. Ish qog'ozda emas. Qog'ozda emas ish.
Ben indi uksu rahbar deyip, ha, familyalarını bilmedim o, isimleri Müslüman degen insan kelip, kurup, yana bir marta aytaman. Bir haftanın içi de sxema kılıp, sizge gaz otkarı beramız deyip ketkelerge bir oy buldu. Natija yok. Telefon kıp gaplaştayız, eşiklerge borsayız, yana bulardı kupol gaplaganiga nima qilay? Qayerga bularda so'roqchisi bormi? Bu davlat idorasimi? Mana yaqinda sentyabr oyida hurmatli prezidentimiz kelar ekanlar Samarqandga. Men harakat qilaman prezident bilan uchrashishga. Kelib, men hokimiyatga borib kelganimdan keyin o'kishi hurmatli mana zam hokimimiz aytdilar telefon qilib, Ochilov Rustam borib sharoit qilib beringlar deb. Kelib ko'chani yuzida mana ko'chani daje ichkariga kirmay, ko'rmasdan, ularni o'rganmasdan bo'ldi, 3-4 kunda hal qilib beramiz deb men undan qarz so'ramadim. Men undan davlat gazini so'radim. Shu ketgani mana 1 oy bo'ldi. Natija yo'q. Insonda inson bilan gapirganda gaplashmadi. Hokimiyatda uchrashib qoldik. Hokimiyatda siz nimaga hokimiyatga keldingiz yana? Uje gaz ishchilari ishlayapti, sizlarga gaz o'tkaryapti deb men ahmoq qilib qaytarib yubordi. U xizmatlar vabchi umuman boshqa ish bilan kelgan ekan Xishrovga. Gaz o'tkarish uchun emas. Men yosh bola emasman. Hamma tashkilotdan xafaman. Aldagani yosh bola yaxshi. Mani uzun boshimda oq soch, qara sochimdan oq sochim ko'p. Shuni ham hurmati bo'lish kerak. Mana orqamda ko'rinib turgan bo'lsa, dom bor, mahalla, uy joyini ko'ryapsizmi? Hammasini uy joyini oldida daraxtlar ko'karib, insonda yashayapti. Hammasida gaz, suv, kanalizatsiya bor. Endi ma turgan hovlingizni qarang. Suvi yo'q, na bir agarod qilasiz. Ekkan daraxtlarimiz hammasi qurib ketdi. Yana bitta iltimos. Bizni mana shu kanalizatsiya o'tdi. Kanalizatsiya hali sentralni kanalizatsiya ulanmagan. Yugurdim, portallarga chiqdim. Kelib bir marta suvni olib ketdilar, kolodetsni quvurdi. Hamma chiqindisi bizni uy orqamizga chiqib yotibdi. Men sizga hozir olib borib ko'rsataman. Bir ko'ring. Nima bo'lib yotganini? Sharoitlarimizni ko'rdilaring. Majbur bo'lib bormagan eshigimiz qolmaganidan keyin mana Qarako'zim blogerlar assotsiatsiyasiga arza qilib majbur bo'lganimizdan chiqdik. Shularga katta rahmat. Kelib, sharoitimiz bilan tanishib, hammasini suratga olib ketishyapti. Umrlardan baraka topishsin. Sizlardan bir sado umid chiqadi degan umidda qolyapmiz.